Assalomu alaykum hurmatli jurnalistlar. Ertaga bo'lib o'tadigan Bunyodkor hamda Zobaxon klublari o'rtasidagi Osiyo Chempionlar Ligasi 3-tur o'yinidan oldingi matbuot anjumanini boshlash arafasidamiz va birinchi bo'lib odatga ko'ra mehmon jamoa bosh murabbiyi Mustafa Husayniy hamda jamoa futbolchisi Muhammad Nejat Ahmed sizlarni Nejat Mehdi sizlarni savollariga javob berishadi. Va savol javobiga o'tishdan oldin dastlab murabbiydan ertangi o'yin haqida fikrlarini eshitamiz, keyin savollarga o'tamiz. Ibtido salom bekunam, xidmat hamma huzuri muhtaram. Avvalambor jurnalistlarga tashrifingiz uchun rahmat. Ertangi o'yin haqida to'xtalsak, dastlabki ikkita o'yindagi natija ertaga Bunyodkorga ham, Zobaxonga ham ochko olish uchun maydonga tushishni majbur qiladi. O'ylaymanki, bu o'yin biz uchun ham, taqdir uchun ham juda muhim o'yin. امیدشون بیشتر باشه. فکر میکنم به خاطر همین فردا یه بازی خیلی سختیه برای هر کدوم. اول سلام وقت بخیر. وقت بخیر خدمت بازی می‌کنم. چه دست داد که تو این دیگه نتیجه لر فقط بزن خم بنیاد کار نخم یه دیگه فقط علاوه بر چی میدن و چی حرکت کرده. اولی من که یه دیگه زبان خم بنیاد کار خم از نیمه یخش و اینا نکورسش که حرکت. نتیجه خوبی کس کنیم و دست پر از ازبکستان. من شناخت خوبی از تیم بنیادکار دارم. ما پارسالم اینجا biz albatta Bunyodkorni o'rganib chiqdik, yaxshi analiz qildik bu jamoani va men qazdir chizig'ini ajratib ko'rsata olmayman. Biz uchun Bunyodkor jamoa sifatida kuchli taassurot qoldirdi. Men ya timi yedasi, ya vahdat timi xubi dore. Ma analizlar xubi az uni dashtim. Xo'p, ma bozi dovvam unam ke mezbon budim. Unam dar voqe mehmon budim. Unam birun xona bude. Ma har do ta bozimunu birun kardim. Bizga albatta uyda o'ynash oson, lekin biz oldingi ikkita o'yinni mehmonda o'ynashga majbur bo'ldik, tushunib olasiz, chunki birinchi o'yin mehmonda, rasmiy o'yin, ikkinchi o'yinni ham uyimizdan uzoqda o'tkazdik va mehmonda ham uyda ham ochko olishga harakat qilamiz. Bizga ahamiyati yo'q, lekin boshida aytdi bizga uyda o'ynash baribir osonroq. Biz istaymiz, tuz zaminni xodimiz bozi qo'ning, to'ta bozi qablan ma darvoqa mehmon bo'ldik. Esos qatar ki nemishi ko'fa باید با تمرکز بس اصابی لشمه افیز آلینگه اونگه ده بار براچ کارگانیز ده ارتگه بار کنسنتراتس بار ادوارمز اونگه بولده و که اینگه باستش که چکش چون بزگه نیست چه اچکو گره کرسه شو اچکو نوالش که هرکه شوالا فردا بدست میاریم بتویم رامون همبار ترمش It was the last question, thank you very much for attending Thank you very much